Zafarbek Akramov jarima maydonichiga to'pni yetkazib berdi. Kurash davom etadi, hisob ochildi. Sergey Petrov. Chiroyli harakatlar, ajoyib kombinatsiya va Anvarjon Jo'rayevdan Zokirjonov qoida buzmagan holda to'pni olib qo'ydi. Markazga mana endi yetkazib bermoqda. Hoji Mirzayev yaxshi ko'ra oldi o'ng qanotdagi bo'shliqni. 1-1. Hisob tenglashmoqda. Biroz avval zaxiradan maydonga qo'shilgan futbolchi Boburbek Sobirov vaziyatdan unumli foydalandi.